Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Barchangizga omadlar tilaymiz. Mana ko'rib turganingizdek 5 ta avtomobil sizlar uchun двухсотка, главный приз, jigarlar. Albatta, jilmaygan holda hammalaringizga chin dildan omadlar tilaymiz. 5 ta avtomobil sizlar uchun двухсотка. Albatta, har bir yigitning orzusi sizga nasib qilsin, jigarlar. Albatta, jilmayishdan davom etib video обзор. Duk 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 uradi yuragim shu ritmda. Dim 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 keladi o'ynag'im shu ritmga. O'pmay super dikirden qalishmaydi bu qo'shiq. Hit qo'shiqlar aytaman, sizlar o'ynanglar jo'shib. Digi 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 emas bu, shunchaki bir disko bu. Dikir dikir emas bu, hit qo'shiq bo'ladi shu. Digi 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 emas bu, shunchaki bir disko bu. Dikir dikir emas bu, hit qo'shiq bo'ladi shu. Duk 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 uradi yuragim shu ritmda. Dim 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 keladi o'ynag'im shu ritmga. O'ynang chiqib aytamiz qo'shiq biza kelganicha. Qizil gulni gul demang, uning tikoni bo'lmaydi. Atir gulni gul demang, hazil gulbazm bo'lmaydi. Aziz do'stlar, mana shu videoning tagiga hammalaringizga taklif qilardim. Bitta bitta gulbazm yozingizlar. 15 ta брат imizga kommentariya shov 5000 rubldan 15 taga. Inshaalloh gulbazm yaxshi bo'ladi. Endi bu o'yin haqida gapiramiz. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Assalomu alaykum, bizni kuzatib boradigan qadri baland obunachilarimiz. Barchalaringizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bir mashinalar shunday uzun narsa ko'rsatmay gapiraveray. Jilmaygan holda ushbu 5 ta avtomobilni sizlar uchun qo'ydim. U ikkitasi, jigarlar, inshaalloh u 5000 rubllikda, jigarlar. Uning bileti juda ham kam. Брат jonlar, mana ko'rib turganlaringizda chiroyli tarzda hammalaringizga nasib qilsa eng главный приз двухсотка. Hey, ana aynam taqiyasini ham yo'q. Ana shu aynam man mana shu taqiyani qo'yib jardim. Nol двухсотка ni o'yinga qo'ydim, jigarlar. Inshaalloh nasib qilsa maqtanib faqat like bosing. Mashinga men aynama baho bering, like bosing, ayna kamchiligi bo'lsa ayting. Bu salondan ag'arman пробег i bor, jigarlar, 2016-yil. Nasib qilsin sizlarga yana mana mana yana ana ana ana, jigarlar. Общий biletimiz o'sha 3750 ta biletimiz, jigarlar. 5 ta avtomobil, bilet narxi 3000 rubl. Jigarlar, 1,5 million konvert, yana mayda prizlar bor ayna. O'rtasida yana tagida yozsangiz mana gulbazim ayna bitta bitta gulbazim ayting, 5000 rubl kartangizga jilmaytirib taylayman. Biring gulbazim kallaga kelmagan qara. Jilmagan holda ushbu avtomobilimiz, jigarlar, sizlar uchun 2017-yil, bunisi esa, jigarlar, 2016-yil, bunisi esa 2016. Sen nechsan? Aynam 97-yil. Mashina esa 16-yil. Bunisi esa 15-yil, jigarlar, bunisi esa, jigarlar, 17-yil. Общий mashinalarimiz shundan iborat. U iki ana video обзор ini Jilmashovda ko'rasizlar. Uning обзор i Jilmashovda 5000 rubldan 1650 ta u mashinalarda bilet bor aynan. Kam qoldi unda ham. Faqat, jigarlar, bitta bitta shapkam to'g'ri edimi? Faqat bitta like bosingizlar, jilmagan holda gulbazimni ham yozingizlar. Inshaalloh ro'zi seshanba mana shu gulbazim shoda o'tkazamiz. Mana shuning tagiga yozingizlar, isbat qilingizlar. Inshaalloh двухсотка, jigarlar, sizlar uchun faqat laykni bosing, nasib qilsin, брат lar. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Qayerda bo'lsangiz ham, jigarlar, jilmayib jiring. Mana shu qaqlarning ichida hali kelib gul terib inshaalloh mashinani minib ketish nasib qilsin. Inshaalloh omadingizni bersin. Общий biletimiz, jigarlar, qolgani hozir 1800 ta biletimiz qolibdi. Inshaalloh shu hafta 2-3 kunda, jigarlar, inshaalloh final. Faqat laykni bosing, isbat qiling. Главный prizimiz двухсотка, jigarlar, двухсотка. Bagajini aldingmi, yo'qmi? Jirqon buning ichida haligidan to'gi ham bor aytmoqchi bu yoqqa. Jigarlar, buning ichida Aysara opa hammasi ichida aynalar. Hammasi ichida, faqat laykni bosing. Bexabar do'stlar xabardor bo'lsin, jigar. Buning ichida to'gi bor, bil. Danga ochiladi. Mana. Bu kamera sening sumkangmi? Jigarlar mana. Voy. Voy, chir. Yurak chardi qo'y. Mana ko'rib turganlaringizdek 720 volt var aynan bu yerga Tifalni qo'yibsiz. 200 720 ko'rsatma buni. Qo'yma. Mana ko'rib turganlaringizdek inshaalloh nasib qilsin. Buning ichi uy aynan. Uy. Ekranlarni oldingmi? Inshaalloh nasib qilsin. Mana avtomobil, mana avtomobil jigarlar. Inshaalloh mana buning ichini ham oldingmi? Kel xudosim. Inshaalloh bu Toyota Camry ayna sizlar uchun yangilik 5 ayna, бандитский ayna. Inshaalloh faqat nasib qilsin. Buning mordasi Любой миката хеле мошин нест ака. Хеле мошин намебини шумо. Ин мошин ята дига. Ина ман мондагим ина фариш бин отдельный фар ака. И ду nima deydi eng zo'r qayer? Ha, китайский emasda, zo'rida, короче. Jilmagan holda братчон lar hammalaringizga omadlar tilaymiz. Общий biletimiz aynalar 3750 ta 3000 rubldan jigarlar 1800 ta biletimiz qoldi. 1,5 million bundan tashqari yana konvertimiz bor. Omadingizni bersin. Hammalaringizga chin dildan omadlar tilayman. Video обзор ni kuzatdingizlar. 5000lik bilet inshaalloh 1-2 kunda finali bo'ladi. Bu 5 ta mashin bor yana. Buncha shopir topmadim-da. Gulbazim bilsangiz ey. Yazing ahvo. 5000 kartangizga toylab beraman. Mana gullarning ichida nasib qilsa, bilet olsangiz chiqib qolsa, mana gullarning ichida bismillahirrohmanirrohim yana shu yerda olib kelib topshiraman. Bir chiroyli manzara, omadingizni bersin video обзор jigarlar. Inshaalloh omad tilayman sizga. Barchalaringizga chin dildan omadlar tilayman. Двесотка o'yinimizda главный priz omadingizni bersin. Duk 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 uradi yuragim shu ritmda dim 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 keladi o'ynag'im shu ritmga o'ynang chiqib xumordan tashvish gitsin xayoldan aytamiz qo'shiq biza kelganicha qo'llardan digi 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 emas bu shunchaki bir disko bu dikkiri dikkir emas bu hit qo'shiq bo'ladi shu digi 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 emas bu shunchaki bir disko bu dikkiri dikkir emas bu hit qo'shiq bo'ladi shu. Duk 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 uradi yuragim shu ritmda dim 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 keladi o'ynag'im shu ritmga o'qmay super dikirdan qolishmaydi bu qo'shiq hit qo'shiqlar aytaman sizlar o'ynanglar jo'shib digi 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 emas bu shunchaki bir disko bu dikkiri dikkir emas bu hit qo'shiq bo'ladi shu digi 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 emas bu shunchaki bir disko bu dikkiri dikkir emas bu hit qo'shiq bo'ladi.